Prezidentning Qashqadaryoga tashrifi davlat rahbari bir kun ichida viloyat bo'ylab 6 ta obyektda bo'ldi. Assalomu alaykum. Ko'zim bilan ko'rib, oddiy odamlar bilan ko'proq muloqot qilish meni maqsad muddaom. Tashrif dasturidan tashqari Shavkat Mirziyoyev kutilmaganda Qarshi tumanidagi shifoxona va maktabga bordi. Nima? Bo'lsa muzi prezident xona kirib kelib deganlar-da bu xonada. Shuni oldilar, siz bilan men deb o'p qoldim-da. Zamaktamizga prezident keldilar, deb hamma xursand. Prezident topshirig'i Qashqadaryoning tog'li qishloqlarida yirik turizm loyihalari amalga oshiriladi. Sanatoriyalar qurilsa, mehmonxonalar qurilsa, albatta yigitlar, qizlar, ayollarimiz ishli bo'ladi. Bugun haftaning shu va boshqa muhim voqealari haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Efirda Yangi zamon dasturi, studiyada men Jahongir Olimov. Yakuniga e'tiborayotgan hafta avvalida aniqrog'i 24-25 oktyabr kunlari Prezident Shavkat Mirziyoyev hududlar rivoji, aholi hayoti bilan yaqindan tanishish maqsadida Qashqadaryo viloyatida bo'ldi. Safar davomida davlatimiz rahbari sanoat korxonalari, ta'lim va tibbiyot muassasalarini ko'zdan kechirdi. Mahallalarga borib, odamlar bilan samimiy muloqot qildi. Qolaversa, prezident viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha yil yakunigacha hamda kelgusi yilda amalga oshiriladigan vazifalarni belgilab berdi. Bugungi dasturimiz orqali Qashqadaryoga amalga oshirilgan ushbu tashrifning barcha tafsilotlari va uning kutilmagan voqealari haqida so'z yuritamiz. Prezident Shavkat Mirziyoyevning mamlakatimiz hududlariga tez-tez safar qilishi hech kimga sir emas. Bu davlat rahbarining tig'iz ish grafikida asosiy o'rinda turadigan masalalardan biri. Respublikamizning eng chekka hududlari aholisi ham o'z ko'chasida prezident kortejini yoki ishxonasi mahallasida davlat rahbarining o'zini uchratishiga tez-tez guvoh bo'lyapmiz. Chunki mamlakat yetakchisi ko'proq kabinetda emas, balki xalq ichida bo'lishni ma'qul ko'radi va qo'l ostidagi boshqa rahbarlardan ham doim shuni talab qilgan. Bunday siyosatdan ko'zlangan yagona maqsad esa pirovard maqsadimiz odamlarni rozi qilish. Odamlarni rozi qilish, islohotlarning hududlardagi ijrosi va aholi turmushi bilan yaqindan tanishish maqsad qilingan navbatdagi safar Qashqadaryo viloyatiga bo'ldi. 24-oktyabr erta tong mamlakatning birinchi raqamli borti Qarshi aeroportiga kelib qo'ndi. Davlat rahbari borgan dastlabki manzil Sultan Tex Group klasterining to'qimachilik korxonasi bo'ldi. Bu korxona umumiy qiymati 8 million 200 ming dollarlik loyiha evaziga o'tgan yili ishga tushgan. Zamonaviy texnologiya va uskunalar samarasida yiliga 5 million dona tikuv trikotaj mahsulotlari tayyorlash quvvati yaratilgan. Bugungi kunda sifatli tovarlar Amerika Qo'shma Shtatlari, Kanada, Polsha, Singapur, Rossiya kabi mamlakatlarga to'liq eksport qilinmoqda. Daromad, ish unumdorligi ham shunga yarasha yuqori. Klasterda paxta yetishtirish va ishlab chiqarishning to'liq zanjirida 3 mingga yaqin aholi mehnat qilmoqda. Prezident korxonadagi ish jarayoni bilan tanishdi. Bunday loyihalarning viloyat iqtisodiyoti va aholi bandligidagi ahamiyati haqida fikr bildirildi. Mutasaddilarga bu sohada imkoniyatlar to'liq ishga solinmayotgani ko'rsatib o'tildi. Shundan so'ng davlat rahbarining korteji tashrif dasturidagi navbatdagi manzil tomon harakatlanayotgan edi. Prezident uning yo'nalishini o'zgartirib, kutilmaganda Qarshi tumanidagi tibbiyot birlashmasiga bordi. Davlat rahbarining shifoxonaga to'satdan kirib kelishi ko'pchilikni shoshirib qo'ygani bor gap. Assalomu alaykum. Deyişkenden kim bize bimarla bilen mağat öyküde bayağı kabinet sahanı şuna uzatıdım da uçurup şuna yugurdu tiz tiz baraya kanadık. Borsam ucu prezident xona mahona kirip kirip deyik gelir de bu xonaraya. Şuna oldular yanlış siz buna mandı deyip kaldım da. Sana ekim başlık diyor.
bize başladı bu gelmez ki. Şimdi heyecanlanıp kaldım da ne deyişimi bilmiyor. Shavkat Mirziyoyev muassasaning har bir qavatida bo'lib, tibbiy bo'limlar va xonalarga kirib, asl ahvolni ko'zdan kechirdi. Bosh shifokorning xonasidagi manzarani ham ijobiy deb bo'lmasdi. Qolgan joylaringiz, men sizlarga baho beraman, siz qanday g'alabasiz. Nima deb o'ylaysiz, ochib ko'rsangiz. Siz g'alabasiz, oilangiz boshqacha san muassasani ko'zdan kechirar ekan, hech bir jihat prezident e'tiboridan chetda qolmadi. Bu ishlamaydigan apparaturamiz. Nimaga boshqacha qo'yib qo'ydi? Saqlash bo'lmagan uchun. Davlat rahbari shifoxonadagi bemorlar holidan xabar olib, ular bilan suhbatlashdi. Hollaringiz yaxshimi? Bularda nima kasallik? Shamollabdilar-da biroz. Bugun keldilar. Hoz keldilar. Birinchi odam ko'rsatdi. Ahvollari yaxshi, damlar tushdi. Sog' bo'lib keting. Rahmat, sog' salomat bo'ling. Ma'lumot o'rnida mazkur shifoxona binosi o'tgan asrning 60-70 yillarida qurilgan. U 228 bemor o'rniga va poliklinika 250 qatnovga mo'ljallangan. Hozirda tumandagi 243 ming aholiga xizmat ko'rsatadi, lekin bu yerdagi sharoitlar shuncha qamrovga va zamon talabiga mos emas. Ayrim jihozlarni yangilashga zarurat bor. Bu davlat rahbarining ham e'tiroziga sabab bo'ldi. Tibbiyot muassasasi hovlisida odamlar bilan muloqot qilgan prezident nafaqat jihozlar yangilanishi, balki butun boshli yangi shifoxona qurilishini ma'lum qildi. Juda katta aholisi bor Qarshi rayoniga bu yarashmaydi. Sizlar bilan ko'rishib, o'zim ko'zim bilan ko'rdimki, bu bolnitsani xudo xolasa joy topib, shu yerda o'zida bir yangi zamonaviy, eng mana shu qulay sizlarga ma'qul bo'lgan sharoitda yangidan quramiz. Rahmat. Sizlarga ham qarindoshlaring, tanishlaring, farzandlaring davolash bo'yicha katta ish qilishimiz kerak. Men qarorga qo'l qo'yamanki, eng zamonaviy bolnitsa quramiz. Sizlar shunga sababchi bo'lasizlar. Aytdilarki, niyatlaringni aytinglar, orzularingni, kim nima qilmoqchi, kimga hayajonlanganimizdan nima deyishni ham bilmay qolibmiz-da, chunki eng zamonaviy tibbiyot maskani bo'ladi Qarshi tumanining shifoxonasi. Bundan ortiq nima kerak yana masalan tibbiyot xodimlariga, aholiga bundan ortiq nima kerak yana? Nasib bo'lsa kelasi yil agar shifoxonamiz ochilish marosimiga kelaman deb va'da berib ketdilar. Jarayonga guvoh bo'lgan atrofdagi inson borki, uni katta qiziqish va hayajon bilan kuzatib borar, kimdir voqealarni mobil telefoniga tasvirga olar edi. Bu surat nima desam ekan, har nima qilganimda qarayman-da, shu rostdanmi yo mana tushunmi deyman-da, yana qarab qo'yaman-da, chunki juda ham tez nimada o'tib ketdi-da bu daqiqa. Katta rahmat sizlarga. Sog' salomat bo'linglar. Shifoxonadagilar bilan xayrlashar ekan, prezident shu yerning o'zidayoq mutasaddilarga bo'lajak majmua o'rni va loyihasi bo'yicha taklif kiritishni topshirdi. Kelgusida u zamonaviy tibbiy uskunalar bilan jihozlanadi va dori vositalari bilan bepul ta'minlanishi aytildi. Tuman tibbiyot birlashmasida ishlaydigan bir guruh shifokor va hamshiralar xorijga malaka oshirishga yuboriladi. Shu tariqa bu maskan boshqa tuman shifoxonalari xodimlari uchun o'quv amaliyot markaziga aylanadi. 10 ta hamshira, 10 ta shifokorimizni xorijga o'qitib, xuddi xorijda shifokor hamshiralarday taxlab yaxshi kadr qilib yetkazishda aytib o'tdilar. Prezidentimiz 24 oktyabrda kelgan bo'lsalar, uje 25-dan loyiha ishlab chiqildi va bu ishlar boshlayorildi. Davlat rahbari borgan navbatdagi manzil ham tashrif dasturida nazarda tutilmagan obyekt bo'ldi. Prezident Qarshi tumani markazi Beshkent shahridagi 12-chi maktabni borib ko'rdi. Shavkat Mirziyoyev kutilmaganda kirib kelganida maktabda dars vaqti edi. Davlatimiz rahbari sinfxonalarni kirib ko'rdi, o'qituvchi va o'quvchilar bilan suhbatlashdi. Hamma xursand hozir bizning maktabimizga prezident keldilar. Prezident keldilar deb hamma xursand.
farzandlarımız yaş tarbiyeleylik, yanında mihriban bo'laylik deb o'zlarim juda mihribon ekanlar, juda samimiy inson ekanlar. O'zim shaxsan fikrimda. Kirom masniflarga ham ustoz shunday zo'r bo'ldi, bular biz prezident ko'rdik, xursand bo'ldi, juda ham zo'r ekanlar, mihribon ekanlar, qo'l berib salomlashganlar. Hammasi juda zo'r bo'ldi. Ushbu ta'lim dargohida ayni paytda 1400 ga yaqin o'g'il-qiz o'qimoqda. Ularga 100 dan oshiq malakali pedagoglar ta'lim beryapti. Maktab o'tgan yili katta mablag' evaziga kapital ta'mirlangan, lekin bu yerdagi manzara va ahvolni ko'rib bunga ishonish qiyin. Ayni kunlarda yurtimizda kuzqish mavsumiga tayyorgarlik va ko'chat ekish avjida. Prezident ayni mana shu ikki masala bo'yicha maktabdagi vaziyatni ko'zdan kechirdi, ammo afsuski, ahvol davlat rahbarini qoniqtirmadi. Buni isti bo'ladi. Mana uni tashqari isiydi. Bu yerni sinmaydi. Mana u beton. Agar bu yopilmasa, bu yer hech qachon sinmaydi. Mutasaddilarga ijtimoiy muassasalarni issiqlik bilan ta'minlash, energiya tejamkor texnologiyalarini qo'llash bo'yicha ko'rsatmalar berildi. O'z navbatida maktablarning qurilish standartlarini zamonaviylashtirish, bunda infratuzilma bilan ta'minlanganlik, funksionallik va energiya samaradorligi bilan bog'liq barcha mezonlarni nazarda tutish zarurligi ta'kidlandi. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Qarshi shahridagi Oydin mahallasiga bordi. Aholi turmushi, hududdagi obodlik va kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik bilan yaqindan tanishdi. Bu yerda 11 mingga yaqin aholi yashaydi. Hududda 2 ta maktabgacha ta'lim tashkiloti, 1 ta umumta'lim maktabi mavjud. Joriy yilda yana 3 ta ko'p qavatli uy foydalanishga topshirildi. Mahalladagi 200 nafardan ortiq ishsiz aholi doimiy va mavsumiy ishlarga joylashtirildi. Yana qariyb shuncha fuqaro ishga marhamat monomarkazlari va boshqa nodavlat ta'lim muassasalari orqali o'qitildi. Ularning 191 nafari o'zini o'zi band qilgan shaxs sifatida ish boshlagan. Mahalla faollari prezidentga hududdagi o'zgarishlar, odamlar hayoti haqida so'zlab berdilar. Davlat rahbari mahalla bo'ylab yurar ekan, 11-chi uy derazasidan yangilagan ovoz prezident e'tiborini tortdi. Shavkat Mirziyoyev jajji qizaloq so'zini yerda qoldirmay, ushbu uy, ya'ni Dilshod Nabiyev xonadonida mehmon bo'ldi. Assalom. Prezidentimiz Qashqadaryo kelganlardan xabarimiz bordi, internetdan borgan joylarni kuzatib turdi. O'shanda men uy kelib uyga o'tirdim. Qizim baqirib qoldi. Dada, dada. Bu ham baqirdi. Bu birinchi bu baqirdi. Dada, prezident buvani ko'rib qoldi dedi. Kim bu yugurib bordi? Kimni qarasa, qattiq prezident deqa gurunglashib o'tirgan ekanlar. Xalq bilan muloqotda buni tamkim shular bilan nima mahalla haqida suhbat o'tkazib turgan ekanlar-da. Oila boshlig'i institutda o'qituvchi, turmush o'rtog'i Xurriyatxon bilan ikki farzandni voyaga yetkazmoqdilar. Ular davlat rahbari bilan bo'lgan muloqot haqidagi taassurotlarini bizga his-hayajon bilan so'zlab berishdi. Prezident juda samimiy inson ekanlar-da. Prezidentimizga tashrif buyurishi endi bizning xayolimizda ham bo'lmagan narsa-da. Juda ham xursand bo'ldik oilaga. Farzandlarimni quvonch cheksiz. Bular bola-ku hali masalan his qilmaydi, lekin shunaqa yaxshi ko'rib qoldilar, u kishining samimiyligidan, mehr ko'rsatganliklaridan. Bolalar juda yaxshi ko'rgan insonni farzand biladi-da, bola, kichkina bola nima deydi, mehrni sezadi-da. Juda bir talpini chiqib ketyapti, men izladim. Buva, yana keling, buvajon deb kichkina o'g'lim ketlardan baqirib, nima mehr bilan yana kirishlarini xohlayapti-da. Shundan so'ng prezident Shavkat Mirziyoyev Qarshi shahrida barpo etilgan respublika ixtisoslashtirilgan ona va bola salomatligi ilmiy amaliy tibbiyot markazining hududiy filialini borib ko'rdi. Qariyb 4 gektarlik hududda 4 qavatli zamonaviy binolar barpo etilgan. Barcha bo'limlar eng so'nggi rusumdagi ilg'or texnika va uskunalar bilan jihozlangan. Yurtimizda viloyatlar miqyosida hali bunday ulkan va zamonaviy tibbiyot markazi yo'q deyish mumkin. Bu yerda 200 o'rinli viloyat perinatal markazi, 200 o'rinli shahar tug'ruqxonasi, 50 qatnovli skrining markazi va 50 qatnovli reproduktiv markaz yagona majmuada jamlandi. Tug'ish yoshidagi hamda homilador ayollarga tug'ruq va tug'ruqdan keyingi
davrlarda bitta markazda ixtisoslashgan tibbiy xizmat ko'rsatish imkoni yaratildi. Markaz ishga tushgach bu yerda 1,5 ming nafar tibbiyot xodimi faoliyat olib boradi. Davlatimiz rahbari bu yerdagi sharoit va qulayliklar bilan tanishdi. Germaniya, Belarus va boshqa mamlakatlar bilan hamkorlik doirasida shifokorlarning malakasini oshirish, markazda profilaktika va davolashning ilg'or uslublarini joriy etish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Qarshiga tun cho'kkaniga ancha bo'ldi, ammo davlat rahbarining viloyatga tashrifi doirasidagi tadbirlar hamon davom etar edi. Prezident Qashqadaryoga safarining birinchi kunida borgan 6-chi obyekt issiqlik manbai davlat unitar korxonasining Qarshi shahrida yangidan bunyod etilgan markaziy qozonxonasi bo'ldi. Ushbu majmua 12 gigakaloriya quvvatga ega. Bu yerga Turkiyadan keltirilgan 14 megavatli 3ta qozon o'rnatilgan. Buning evaziga yiliga 1.7 million kub metr tabiiy gazni iqtisod qilish imkoniyati yaratildi. Markaz qurilishi jarayonida hududga 6 kilometr qoplamali quvur tortildi. Issiqlik tarmoqlari yopiq tizimga o'tkazildi va yo'qotishlardan himoya qilindi. Ushbu majmuaning foydalanishga topshirilishi 38ta ko'p qavatli uydagi 1.5 mingdan ziyod xonadon hamda 3ta ijtimoiy obyektni issiq suv va issiqlik bilan ta'minlaydi. Davlatimiz rahbari mutasaddilarga qishga tayyorgarlik ishlarini sifatli bajarib, energiya va issiqlik ta'minotini barqaror qilish, energiya tejamkorlik madaniyatini oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. 25-oktyabr. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Qashqadaryoga tashrifi 2-chi kunida Qarshi shahrida viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish chora-tadbirlari bo'yicha yig'ilish o'tkazildi. Yil yakuni bo'yicha nimalarni inobatga olishimiz kerak? Qanday yutuqlarga erishildi? Nima kamchiliklarni yo'l qo'ydi, harakatlarimiz o'zini nima natijasini beradigan degan savolga javob berish kerak. Ko'p narsani o'rgandik. Qashqadaryoliklar ham o'rgandi, Qashqadaryoni ham iqtisod, sanoat nima bo'lish kerakini, ijtimoiy sohalarga qanday e'tibor berishimiz, uzoq qishloqlarimizda nimalar qilishimiz kerak, Xudo taolo bergan juda katta yer osti boyliklarimizdan qanday foydalanishimiz kerak. Turizmga buyuk bobolarimiz qurib ketgan maskanlardan qanday foydalanishimiz mumkin? Tibbiyotda Qashqadaryoda endokrinologiya markazi, kardiologiya markazi, ona va bola markazlarini qurishimda eng katta maqsad Qashqadaryo elini sog'lig'ini zamonaviy uskunalarda sherda operatsiya qilish nuqtai nazaridan ana shu tizimni joriy qilamiz. 2024 yil Qashqadaryoda tibbiyot yili bo'ladi va xalq ta'limi yili bo'ladi. Hamma soha bo'yicha rejalarni chiqaramiz. Maqsad nima? Qashqadaryoda cheksiz imkoniyatlar bor. Odamlarni sharoitini keskin o'zgartirish bo'yicha cheksiz pirovard maqsadimiz odamlarni rozi qilish. Yig'ilishda asosiy e'tibor sanoat, turizm, qishloq xo'jaligi va tadbirkorlikni rivojlantirishga qaratildi. Xadjayev, Azimov, Rustamov kelgusi yil viloyatga 1 milliard dollar to'g'ridan-to'g'ri investitsiya jalb qilish zaminini hozirdan yaratishi lozim. Jumladan Dehqonobod Aliqulov, Kitob Pardayev, Qarshi Yusup tumanlaridagi sanoat zonalarida 100 gektar yer bo'sh turibdi. Tadbirkorlar bu yerlarga 300 million dollar investitsiya kiritsa, 3,5 mingta yangi ish o'rni yaratish tashabbusi bilan chiqqan. Shu kabi Qarshi shahri Xolbayev, Kitobda Pardayev 3 yildan beri paxta terminallari bo'sh yotibdi. Bu yerda sanoat texnoparkini agar tashkil qilsa, kamida 5 mingta doimiy yangi ish o'rinlari tashkil qilsa bo'ladi. Xadjayev tuman hokimlari bilan Usmanov, Aripov, Boyqarayev, Yusupov 50 million dollarlik loyihalarni ishga tushirib, go'shtni qayta ishlashni 20%ga, sutda 22% va meva-sabzavotni 15%ga yetkazish hisob-kitob bor. Azimov, Rustamov imzolangan 337 million dollarlik 21ta loyiha bo'yicha Xitoy-O'zbekiston biznes forumida 352 million 20ta loyiha bilan hammasini amalga oshirish kerak. Azimov hamma tuman hokimlari bilan sanoat hajmini kelgusi yil 40 trillion so'mga, eksportni 500 million so'mga yetkazish bo'yicha hamma choralar ko'rish kerak. Yig'ilishda ko'tarilgan har bir masala bo'yicha vazirlar va hokimlar tengma-teng hisobot berdi. Ta'kidlash kerak, Qashqadaryoning turizm yo'nalishida katta imkoniyatlar bor. Viloyatning tog'li hududlaridagi bir qator qishloqlar so'lim tabiati, bahavo maskanlari orqali ko'plab sayyohlarni o'ziga jalb etishi mumkin. Davlat rahbari safar davomida viloyatning ana shu salohiyatidan yetarlicha foydalanilmayotganini tanqid qilib, mutasaddilarga Qamashi, Shahrisabz va Kitob tumanlarining tog'li qishloqlarida yirik turizm loyihalarini amalga oshirish bo'yicha ko'rsatmalar berdi. Bu orqali minglab insonlarning bandligini ta'minlash mumkinligi aytildi. Topshiriqqa asosan ishlar boshlab yuborildi. Muxbirimiz Shavkat Aminov Qamashi tumanining tog'li chit qishlog'iga borib, jarayonlarga shaxsan guvoh bo'ldi. Bitta ushlang.
Bu ayda Qayeti va Qamashi tumanining katta o'ra mahallasiga qarashli chit qishlog'ining oddiy ayoli. Barcha tog'liklar singari uning ham hayoti oddiy. Sigir sog'ib kuvida sut qoraydi. Qurt tayyorlab bozorga chiqaradi. To'g'ri, bozor biroz olisda, ammo chit qurtining davrig'i mahalliy sayyohlarni shu yergacha kelishga majbur qilishi bor gap. Qishloq tepasida dunyoga mashhur maydanak observatoriyasi bor bo'lib, keyingi kunlardagi quvonchli xabarlar hammadan ko'proq katta o'ra mahallasi aholisini, jumladan chitliklarni ham juda quvontirdi. Biz hayotimizda katta o'zgarishlar bo'lishini orzuyam qilamiz. Necha yillardan beri mana shuni kutamiz. Prezidentimizga ming marta rahmat. Bizni mana bu yoqqa sanatoriylar qurilsa, mehmonxonalar qurilsa albatta xalqimizga yigitlar, qizlar, ayollarimiz ishli bo'ladi albatta. Bundan tashqari qishloqda milliy hunarmandchilikning boshqa turlari ham rivojlangan bo'lib, qo'l mehnati bilan yaratilayotgan mahsulotlarning endilikda dunyoga bo'yicha o'zishidan ular mamnun. Bu orqali xotin-qizlar bandligini ta'minlash va turmush tarzining yanada yaxshilanishiga zamin yaratiladi, deydi mas'ullar. Mana shu hunarmandlarimiz bor. Mana shu hunarmandlarimizga ham katta imkoniyat bo'ladi. Bu yerda qo'l mehnatida yaratiladigan mahsulotlarni keladigan xorijiy turistlarga sotish imkoniyati paydo bo'lyapti. Davlatimiz rahbarining Qashqadaryoga tashrifi chog'ida viloyatning tog'li hududlarida turistik salohiyatni rivojlantirish va yilning 4 faslida ham turistlarni jalb qilish maqsadida turistik ahamiyatdagi obyektlar qurish, zamonaviy muhandislik infratuzilma obyektlarini tashkil qilish bo'yicha loyiha takliflari ishlab chiqilgan edi. Qayd etish kerakki, ushbu takliflar ijrosi ko'pga cho'zilmadi. Dengiz sathidan qariyb 3000 metr balandlikdamiz. Atrofda Purvoqor tog'lari 75 yoshni qarshilagan Atxan bobo Qoliqovning so'zlariga ko'ra, bu tog'lar qadimda ham e'tiborli manzillardan biri bo'lgan ekan. Aynan shu yerlar yaqin yillarda misli ko'rilmagan o'zgarishlarga guvoh bo'lishi ham bejizga emas, deydi ular. Bu tog'ning qadimgi nomi Xontaxti deb atalgan. Chunki qadim zamondagi xonlar shu yerga kelib yoz fasllarida dam olgan yoki bo'lmasa hordiq chiqarib ketgan. Buni yaqinda eshitib qoldik. Turistik zona bo'lar ekan maydon o'chaskasi deganda juda ham xursand bo'lib ketdi. Xalqimiz juda ham quvonib o'tiribdi. Sababi bu haqiqatan ham dam olishga, turistik zona bo'lishga mos joy ekanligini qadimgi vaqtlarda ham xalqimiz, elimiz bilgan. Garchi yomg'ir yog'ib, tog' shamoli tanani titratib turgan bo'lsa-da, odam gavjum, barcha ishga shay holatda. Uzoqdan vertolyot ovozi eshitildi. Unda kelgan viloyat hokimi hamrohligidagi bosh vazir o'rinbosari Ochirboy Ramatov va boshqa mas'ullar ishtirokida ulkan bunyodkorlik ishlariga tamal toshi qo'yildi. Loyihaga ko'ra, mazkur joyda kelgusida 4830 metr dor yo'li va 3 km tog' changi kompleksini qurish, mehmonxona, madaniy sog'lomlashtirish, savdo ko'ngilochar hamda boshqa turistik obyektlarni barpo etish ko'zda tutilmoqda. Shuningdek, Fanlar akademiyasi tavsiyasi asosida observatoriya mukammal ta'mirlanishi va 3,5 km bo'lgan optik tolali aloqa kabellari tortilishi rejalashtirilmoqda. Albatta, mazkur loyihalarning amalga oshirilishi kelgusida viloyat turistik salohiyatini oshirish bilan birga aholi turmush tarzini yaxshilash va bandligini ta'minlashda ham muhim ahamiyat kasb etmasdan qolmaydi. Siz yangi zamon dasturini tomosha qildingiz. Boshlanayotgan hafta siz uchun omadli va barokatli kelsin. Omon bo'ling.